Bugün İslam'ın 4. erkanları, 4. ustunlarından bölmüş maliyevi ibadet hakkında inşallah toxtalib ötmoqchimiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özlerinin ahaditlerinde İslam 5 narsani ustiga qurilgan. Bir bino bo'lsa, uning 5ta ustuni bor. Uning bir ustunsiz yoki 2 ustunsiz uni tasavvur qilib bo'lmaydi. U albatta unga shikast yetadi dedilar. İslam 5ta ustunni ustiga qurilgan. Birinchisi iymon, ikkinchisi namoz, uchinchisi biz tutayotgan roza, 4-chisi zakot, 5-chisi haj deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Agar inson kambag'al bo'lsa, Alloh taolo unga shuni taqdir qilgan bo'lsa, u hayotini mana shu 3ta arkon bilan davom etadi. Demak, iymon keltiradi, namoz o'qiydi va roza tutadi. Agar Alloh unga imkoniyat bergan bo'lsa, ya'ni uning puli bugungi kunda 27 milliondan ortiqroq bo'lsa, u albatta zakot beradi, inshaalloh yana ishini rivojlantiradi-da hajga boradi. Zakot va haj boy mu'min musulmonga Alloh taoloni o'zi farz qildi. Bu sunnat emas. Bu vojib emas. Bu farz. Bu har bir inson qilishligi shart bo'lgan imkoniyati bo'lsa va qilmasa qattiq gunohkor bo'ladigan va erta qiyomatda mana shu ishni qilmaganligi uchun do'zaxiy bo'lishligiga sabab bo'ladigan amal va arkon hisoblanadi. Bugungi kunda jamiyatda boy qatlam va kam ta'minlangan qatlam, moddiy yordam, muhtoj bo'lgan kishilarga yordam ko'rsatishlik diniy majburiyat sanaladi. Alloh taolo oxiruz zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga sadaqaning mana shu maxsus ko'rinishligi, ya'ni zakot ko'rinishligini Alloh taoloni o'zi farz qildi. Alloh taolo amr qilgan muqaddas burch musulmon inson zakotini ado etar ekan iqtisodiy muomala emas bu. Bu qarz masalasi emas bu. Bu iqtisodiy oldi berdi emas. Vaholanki bu ilohiy ko'rsatma, shar'iy ahkom, shar'iy ibodat hisoblanadi. Bugungi kunda ko'pchilik kecha taroveh suhbatlarida kim bo'lgan bo'lsa 3 kun va 4 kundan beri zakot masalasida to'xtalib o'tyapmiz. Mana oxirgisi juma. Kecha taroveh suhbatida zakot masalasini tugatgan edik. Faqat hisob-kitob 40 dan biri 27 million so'mdan 320 ming so'm falon bo'lganda, falon miqdor, falon qadarga yetganda falon miqdor. Bu matematik oldi berdi, iqtisodiy oldi berdi emas. Bu shar'iy muomala. Bugungi kunda uni hisob-kitob ila ixlos bilan. Masalan, biz siz birovdan qarzsiz, qarzingiz bor. U qarzni qaytaryapsiz. U qarzni ixlos bilan qaytardingiz nima? Iymon bilan qaytardingiz nima? Ramazon oyida qaytardingiz nima? Farqi yo'qmi? Qarzsiz berishingiz kerak. Xohlasangiz o'zingiz qo'lingiz bilan etib bering. Xohlasangiz mana bu qarzning, xohlasangiz mana senda rozi emasman deb bering. Kerak bo'lsa qarzsiz u oladi pulini. Bo'ldi, o'rtalaringiz ochiq. Qarz ado etildi. Zakot unda emas. Zakot boshqacha. Zakot ilohiy ibodat. Pulni berish, uni hisoblash bir masala. U pulni hisoblashda, ado etishlikda ixlos, iymon, taqvo ikkinchi masala. Uni kimlarga etib berishlikni qidirib topib, unga ixlos ila berib, chiroyli berib. Mana, olib qo'y zakotim, duo qilasan. Yo'q emas. Uni ixlos ila tushuntirib, uni duosini olib inshaalloh rozi qilib, sizni haqqingizga duo qiladigan darajada xulq ko'rsatishlik bu boshqa masala. Shuning uchun bu nafaqat moddiy oldi berdi. Bu joyda ilohiy va shar'iy ahkom yotadi.
ilohiy va shar'iy ahkom tagida yotadi. Mana shuning uchun buni biz tushunaylik. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloning Qur'onni qarang, e'tibor bering. Zakot haqida kecha 4 marta gapirdik. Bir masala haqida aslida 1 marta gapirilsa ham bo'ladi. Nega 4 marta gapirildik? Mana 5-chi marta gapiryapmiz jumada. Buni yana jamoatdan tushgan savol bo'lsa yana tushuntiramiz. Nega? Agar bu masala nozik, qiyin, mas'uliyatli vazifa bo'lmaganida Alloh taolo Qur'onning 27 ta joyida keltirmasdi. Qur'onning 27 ta joyida zakot masalasida Alloh taolo oyat nozil qildi. Astauzu billah va aqimus solat va atuz zaka atiur rasul la'allakum turhamun. Bir oyatni aytamiz. Ey mu'minlar, namozlarni tekis ado eting. Zakotlaringizni bering. Payg'ambarga itoat qiling, shoyatga rahm qilinsalaringiz. Alloh taoloni qarang. Namoz bilan, ya'ni kundalik har kunlik ibodat. Insonda masalan bizda ishga bormoqchi bo'lsak, yakshanba kuni dam olish kuni. To'g'rimi? Ishga borilmaydi u, soqit. Yoki kasal bo'lganda 10 kun dam. Yilida bir marotaba bir oy ta'til. Namozda unaqa yo'q. Kasal bo'lsa ham o'qib beradi, qarisa ham o'qib beradi, bayram kuni ham o'qib beradi, umrini oxirigacha tirikmi o'qib beradi. Mana shunchalik mas'uliyatli kunida 5 mahal qazosi bo'lmagan, ya'ni tark etishlikka ruxsat bo'lmagan namoz ibodati bilan mas'uliyatli ibodat bilan Alloh taolo zakotni birga zikr qilyapti. Oyatni siyoqini qarang. Namoz o'qiysan, ro'za tutasan, zakot berasan, payg'ambaringa itoat qilasan, undan keyin rahm qilinasan degan qoida bu. Mana shuning uchun har bir mu'min musulmonga Alloh taoloning o'zi imkoniyat berdi, o'zi yaxshilik berdi. Bugungi kunda bizni mablag'imizni, imkoniyatimizni ko'payib ketganligi yoki ko'payib borayotganligi ko'zlarimizni ko'r qilmasin. Chunki shayton darrov aldab qo'yadi. Sen buni bu uchun qancha mehnat qilgansan? Bu uchun qancha ter to'kkansan? Bu uchun qancha xizmat qilgansan? Endi bir qo'lga berasan menni deydi. Va birodar qarang. Shayton biz zakot bergan odamni shunchalik vasvasa qiladiki, uni fe'li atvori bizga yoqmay qo'yadi. Biz unga bergimiz kelmaydi. O'sha odamga bermoqchimiz, o'zi Ramazongacha bermoqchi edik, Ramazon kelsin. Ramazonda men zakotimni o'sha insonga beraman deymiz. Ramazon yaqin sizga bir muammo qiladi o'sha. Sizni qalbingizni xira qiladigan bir ish qiladi. Shayton nafs mana shunga to'g'rilaydi uni. Bizda ham maqol bor-a masalan. Yetim bola boqsang, og'zi burning qon bo'lar. Yo'q, birodar. Aslida shayton yetim bolani shunaqa vasvasa qiladiki, sizni og'zi burningizni bulg'aydigan darajada. Aslida u unaqa bola emas. Chunki shayton aynan nega o'shani vasvasa qiladi? Chunki biz unga rahm ko'rsatsak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Sen uni boshini silasang, oddiy boshini silasang, soch tog'lasa, qo'ling yetgan joyini soch tog'lasa nechta bo'lsa, Alloh senga shuncha ajr beradi, shuncha gunohingni kechiradi. Aynan savoblari ko'p, savoblari mukammal, aynan insonni yetuklik va rahm qilinishligiga sabab bo'ladigan aynan o'sha amallarni shayton bizga yomon qilib ko'rsatadi. Shunga biz Alloh taolodan mukammal iymon so'raylik. Alloh fazl berishligini so'raylik. Chunki aynan shunday qiladi. Shayton shuni mana shunday qilib ko'rsatadi. Aynan Ramazonda siz zakot bermoqchisiz, sizning pulingiz bo'lmaydi. Sizga zarroq bir ish paydo bo'lib qoladi. Sizda bir muammo bo'ladi. Shayton chalg'itadi sizni. Keyinroqqa qoldiradi. Ramazon o'tdi, keyinroq beraman, ana beraman, mana beraman, yillar o'tadi. Qarabsizki, molingizni Alloh taolo yakson qilgan, siz o'zingiz zakotga muhtoj bo'lib qolgansiz. Shunaqalarni biz inshaalloh hayot davomida ko'rdik. Bu Allohning amri. Demak, mu'min musulmon
zakot berishligi kerak. Bir, birinchi qoida. Zakot mukammal insonni jannatiy qiladigan, insonga katta martaba olib beradigan va insonni behojat qiladigan amal bo'lmaganida edi, Alloh taolo uning Qur'onning 27 ta joyida zikr qilmagan bo'lardi. Ikkinchi e'tiborga loyiq narsa. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda "Iza addayta az-zakat faqad qazayta ma alayka." Molning zakotini ado qilsangiz, batahqiq zimmangizdagi burchni bajaribsiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam rivoyat qilyaptilar. Imom Hamid G'azzoliy rahmatullohi alayh Alloh taolo o'z bandasiga jon ne'mati, mol ne'matini bergan va insonga jon ne'mati, ya'ni badan ibodatlari va moliyaviy ibodatlar mavjud. Alloh taolo insonga jon ne'mati berdi va mol ne'matini berdi. Demak, jon ne'matini shukri nima? Namoz. Insonning 360 a'zolarining shukri ibodat. Xuddiki birovga bir yaxshilik qilamiz, yaxshiligimizga yomonlik qaytaradi-ku. Aytamizki, biz yaxshi ish qilmading deymiz. Men senga shuncha yordam berdim, shuncha imkoniyat berdim, sen menga yomon javob qaytarding deymiz. To'g'rimi? Biz undan norozi bo'lamiz. Xuddi shuningdek banda ham xuddi shunday. Bandaga Alloh taolo salomat qad qomat, salomat a'zo berdi, uning shukri nima? Namoz. Namoz bilan inson badanining, jismining, ruhining shukrini ado etadi. Ikkinchi, Alloh taolo unga mol va davlat berdi. Qanday? Siz ko'ring. Siz faqat shaytoniy vasvasa bilan yuqoriga qaramang, pastga qarang. Biz ko'rganda mana bizdan ham boylar bor-ku, bizdan ham imkoniyatlilar bor-ku, bizdan ham yaxshi mashina minadigan, bizdan ham yaxshi uyda o'tiradiganlar bor-ku deymiz. Shayton bizni pastga qarashga qo'ymaydi. Past yuqorini qo'ying, pastga qarang. Uy yo'qlar bor. Mashinasi yo'qlar bor. Umuman puli yo'qlar bor. Alloh taolo bizga imkoniyat berdi, ha? Mana shu bergan ne'matlarga shukr qiling, birodar. Uning shukri qanday bo'ladi? Agar puli 27 milliongacha zakot nisobigacha bo'lsa, zakotini beradi. Bo'lmasa ihson qilib turadi. Mana shu molining shukri bo'ladi, birodar. Puli yo'q, ya'ni uni zakot masalasida biz nima deyapmiz? Uy bor, mashinasi bor, do'koni bor. Uydan hech narsa bermaydi, mashinasidan hech narsa bermaydi, chunki u zaruriy ashyo. Anjom. Uydagi sovutgichi bor, muzlatgichi bor, boshqa uy anjomlari bor. Ulardan bermaydi, birodar. Do'konidagi yukdan beradi. Pulga sanaladigan, pulga sotiladigan narsalardan beradi. Va tilla taqinchoqlar, ayolining tilla taqinchoqlari va qimmatbaho narsalardan beriladi. Yo, bir narsa olib qo'ygan, kattaroq pulga hisoblanadigan, uni inshaalloh kelgusida sotadi. Demak, u tovar. Ya'ni tovarni bugungi kundagi qiymatini hisoblab, undan 40 dan birini beradi inshaalloh. Mana shu narsalardan beradi. Mana shu molning shukri hisoblanadi deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytayaptilar. Alloh taolo Hadid surasining 7-oyatida "Fallazina amanu minkum va anfaqu lakum ajran kabira." Bas sizlardan iymon keltirganlar infoq qilganlarga, ya'ni iymon keltirganlarga, infoq, zakotu ehson beradigan insonlarga katta ajr, katta mukofot, katta yaxshilik bor deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. Bugungi kunda Alloh taoloning fazli o'laroq, Alloh taoloning barakoti o'laroq inson molini hisoblab zakotini bersin. Bu Alloh taoloning amri. Payg'ambarimiz ahodislarida aytdilar. Bu ham bizni maslahatimiz. Tezroq beraylik. Nega aynan Ramazonda berishligimiz kerak? Chunki Ramazonda bizga bitta imkoniyat bor.
Shaytonlar zanjirband qilingan. Bizni vasvasa qolgan oylardan ko'ra kamroq bo'ladi. Ramazonda beraylik. Ikkinchi imkoniyat. Ramazonda berilgan farz ibodat, Ramazonda berilgan zakot qolgan oyning 70 zakoti bilan, 70 barobari bilan barobar. Demak, 70 ta ortiq fazilatga ega bo'lishlikni istasak, bugun hisoblaylik, bir hafta davomida hisoblaylik, 10 kun davomida hisoblaylikda Ramazonni oxirigacha inshaalloh ado etaylik. Birodar, zakot bu fitr sadaqasi emas. Fitr sadaqa boshqa, zakot boshqa. Kecha telefon orqali bir birodarimiz savol beryaptilar. Zakot ro'zani oxirida hayitgacha beradigan ehsonimizmi deyaptilar. Yo'q. Zakot boshqa masala. Fitr sadaqasi beramiz-ku biz 2 kilo bug'doy 10 ming so'mdan kishi boshiga, homilador bo'lsa ham homiladan, yosh boladan ham kishi boshiga hisoblab beramiz. U fitr sadaqasi u. U mana masalan ro'zador bo'ldik. Ro'zamiz atrofida birdaniga og'zimizdan bir nojo'ya gap chiqib qoldi. Ro'zador edik biz. Demak, ro'zani ajri kamaydi. Ro'zamizga nuqson bo'ldi. Biz oyni oxirida, Ramazonning oxirida fitr sadaqasini Ramazon hayitigacha bersak, ro'zalarimiz mukammal, xatosiz ravishda Alloh nazrida qabul bo'ladi. Uni ham bugungi kunda O'zbekiston musulmonlari idorasi hisoblashdi. U ham bo'lsa imkoniyatga qarab. Kim o'rtaroq, o'rtamiyona bo'lsa, u 2 kilo bug'doy beradi kishi boshiga. 5 kishi, demak 10 ming so'mdan 50 ming so'm beradi. Ba'zilar bor arpa beradi. Demak arpani 4 kilogrammdan beriladi. Kishi boshiga 14 ming so'm. Kim xohlasa mayizdan bersin. Kishi boshiga 80 ming so'm. Kimga Alloh taolo imkoniyat bergan bo'lsa, xurmodan bersin. Xurmoni 4 kilogrammdan beriladi. Kishi boshiga 140 ming so'mdan tushadi. Bu endi boy ham, kambag'al ham, imkoniyatli va imkoniyatsiz ham biz 10 ming so'mdan tarqatib yubordik. Yo'q birodar, sizga Alloh qandaychalik imkoniyat bergan bo'lsa, bittasini tanlangda, kishi boshiga 10 ming so'mga, kishi boshiga 14 mingmi, kishi boshiga 80 ming yoki kishi boshiga 140 ming so'mlikni tanlangda, oilangiz a'zolarini hisoblang, fitr sadaqasini o'rniga bering. Bu fitr sadaqasi. Ramazonda tutgan ro'zalarimizni ajru mukofotlarini to'liq va xato va kamchiliklarni yuvib tashlaydigan sadaqa. Zakot boshqa masala bu. Zakot bizni bugungi kundagi moliyaviy hisobimizdan 40 dan biri bugungi kunda matematik hisobda 2.5%ini zakot o'laroq kambag'alga, miskinga, nochorga, Alloh yo'lida yurganga, musofirga, talibi ilmga beriladigan sadaqa bu zakot. Farqini bilaylik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Imom Buxoriydan rivoyat qilingan hadisda ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin la yuqbalulloh illa tayyiba. Qaysi bir inson halol, pok molidan sadaqa qilsa, o'zi sadaqa, zakot qaysi moldan ajratilinadi? Innalloha tayyibun la yuqbalu illa tayyiba. Birovdan o'g'irlangan yomon, xabif narsalarni Alloh qabul qilmaydi, chunki Alloh pok zot, faqat pok sadaqanigina qabul qiladi. Faqat pok narsadan sadaqa bering, zakot bering, ehson bering, Alloh qabul qiladi. Alloh taolo halol pokdan boshqasini qabul qilmaydi. Illa akhadhahur rahman. Alloh u sadaqani o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Agar u bir dona xurmo bo'lsa ham, Rahmonning kaftida o'sadi. Hattoki tog'dan ham katta bo'lib ketadi. Xuddi biringiz toychog'i va bo'talog'ini tarbiya qilganidek, Alloh uni tarbiya qiladi. Bu hadisda majoziy ma'no bor. Buni hadisni biz tuppadan to'g'ri tushunmaymiz. Arablarda bir kishi bu arabiy matn, arabiy lahjada aytilgan. Arablarda bir kishi sovg'ani mamnuniyat ila qabul qilsa, xursand bo'lib qabul qilsa, uni berib bilish kerak. Xursand bo'lib qabul qilishligi uchun. Shuning uchun ko'p kishi kelib, domla men zakot keltirdim, shuni
kambag'allarga, nochorga o'zingiz tarqating deydi. Chunki berib ham bilmaydi. Men ol deydi, uni qalbi ranjiydi. Qalbi ranjiganda yuzi bujmayadi, duo ham qila olmaydida. U qanday berganini va u qanday olganini bilmaydi. Na berganidan ko'ngli to'ladi, na uni olganidan ko'ngli to'ladi. Chunki berib bilish uchun ham taqvo kerak. Berib bilishlik uchun ham ilm kerak. Berib bilib tushuntirishlik uchun ham yaxshilik kerak. Unga birinchi tushuntirilib, haqqiga duo qilib, undan keyin bir birodarimiz berdilar deb berib yoki o'zini nomidan berib haqqiga duo olish go'zal. Arablarda bir maqol bor. Agar sovg'ani mamnuniyat bilan, ya'ni ihsonni mamnuniyat bilan qabul qilsa, o'ng quli bilan qabul qilib oldi deb xursand bo'lishadi. O'ng quli bilan qabul qilib oldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam mazkur hadisi sharifda arablarga tushuntiriladigan uslubda majoz orqali tushuntirdilar. Ya'ni inson pok molidan, halol topilgan moldan ixlos ila ihson bersa Alloh o'ng qo'li bilan qabul qildi deyiladigan ma'no. Bu majoziy tushuniladi. Ya'ni ado etilgan xayru sadaqani Alloh taolo rozi bo'lib qabul qilinishligi, Alloh sizdan rozi bo'lganligi ta'kidlanmoqda. Shuningdek hadisda kelyapti. Rahmonning kaftida o'sadi degan jumla. Ya'ni halol pokdan berilib chiroyli qabul qilinsa, u mol Rahmonning kaftida bo'ladi, ya'ni Allohning hifzu himoyasida bo'ladi. Biz zakotni o'tgan taroveh suhbatlarida ham tushuntirdik. Zakot 3ta ma'noni bildiradi. Zakotni istilohida 3ta ma'no. Zakot bu an-numu. Zakot degani inson molidan zakot bersa, u albatta o'sadi. Zakot ikkinchi ma'nosi at-tahora. Inson tahorat olib qanday poklanadi? Insonni zakoti berilgan moli mana shunday poklanadi. Uchinchisi himoya, ya'ni Rahmonning kaftida bo'ladi. Unga talofat yetmaydi, u yonmaydi. Unda yong'in bo'lmaydi, u talon-taroj qilinmaydi, u o'g'irlanmaydi. U Rahmonning muhofazasida bo'ladi. Xuddiyinki biz yosh bo'taloq arablarda aytganlaridek. Yosh bo'taloqni yoki toy kichik toychoqchani qanday tarbiya qilamiz? Xuddi mana shunday molimizni Alloh tarbiya qiladi. Avsraydi, avaylaydi. Unga har narsa shikast va talofot yetmaydi azizlar. Shuning uchun inson bugungi kunda albatta zakotini ado etsin. Zakot bu ulkan ibodat. Zakot mas'uliyatli ibodat. Har kimga ham emas birodar. Yana qaytib aytamiz. Har kimga ham emas zakot berishlik. Bugungi kunda bir haftadan beri turli tuman bahonalar. Umi, bumi, unday bo'lsa-chi, birovda pulim o'tib qolgan bo'lsa-chi, pulim o'zimni qo'limda bo'lmasa-chi, hammasi odamlarning qo'lida-chi. Pulim mana tayyor mahsulot bo'lib turibdi, uni sota olmasam-chi, uni qanday narxda sotaman? Sotsam odamlarni qo'liga o'tsa, u g'oli qaytarib beradimi yoki yo'qmi birodar? Shunaqangi chigal savollar. Maqsad nima? Bermaslik. Shuning uchun aytamiz birodar. Zakot berish ham birodar, har kimga ham emas. Yurakdan, qalbdan ibodat o'laroq. Namoz o'qishligimiz mumkin, bir tahorat qilamiz, bir namoz o'qidik, mana jumaga qatnashdik birodar. Mehnat qilib topgan molimizni yanada barakali bo'lishligi uchun zakot berishlik bu juda qiyin ish birodar. Bir berib ko'ring, keyin ko'rasiz. Bu juda qiyin ish, juda mas'uliyatli ish. O'sha paytda shunaqa vasvasalar keladi, shunaqa qiyinchiliklar keladi, shunaqa muammolar bo'ladi. Alloh taoloning o'zi panoh bersin. Siz lekin baribir bering. Chunki xohlagan tijoratchidan so'rang. Tijoratida qancha qism foyda qiladi? Necha foiz foyda qiladi? Kamida birga bir oshadigan tijorat yo'q. Dunyoda yo'q. Kamida birga bir oshadigan tijorat bu zakot. Mana 10 ming so'm, masalan 100 million so'm pulingizdan 2.5 million so'm ehson berdingiz, birodar, u aniq kelasi yili u 200 million bo'ladi. Undan oshadi.
ixlos bilan, yaxshilik bilan, qalbiy xotirjamlik bilan bering, albatta o'sadi. Biz aslida zakotni majburiyat deb qabul qilamiz. Ko'pchilik shunaqa. Majburiyat, farz qilmasa bo'lmaydi. Mana domla aytayaptilar, qilmasa gunohkor bo'lar ekan. Kechagina oyat aytdik. Alloh taolo Qur'oni Karimda keltirdi. Vallazina yaknizuna zahaba val fizzata la yunfiquna fi sabilillah. Ular hali hayotlik davrlarda qimmatbaho tilla, oltin, kumush, pullar jamlashadi. Allohning yo'lida infoq, ehson qilishmaydi. Zakotlarini berishmaydi. Ular o'lganlaridan keyin mana shu dunyoda jamlagan qimmatbaho narsalari oltin va tillaga aylantiriladi, do'zaxga qizdiriladi va ularni peshonalariga, yuzlariga, biqinlariga yopishtiriladi va aytiladi: "Seni dunyoda jamlagan moling mana shu." Shunaqa bo'lar ekan, men zakotimni bermasam qiyomatda azob chekar ekanman deb majburiyat hisobida biz buni qabul qilib beramiz. Ba'zilar shunaqa qiladi. Majbur bo'lib beradi. Birodar, majbur bo'lib bermang. Birovga molingizni beryapsiz. Mana shu qog'ozni 10 so'mga sotib olinsa, bozorda 15 so'm sotish imkoniyati bor-a? Bor, masalan. Biznes, tijorat. Ya'ni pulingizni oshishlik imkoniyati bor. U tijoratga siz qo'shilasizmi? Qo'shilasiz albatta. 10 so'm pulingizni 15 so'm qilib olasiz. Rozi bo'lib, xursand bo'lib qo'shilasiz. Birodar, zakot xuddi shunday. Allohga bering. Alloh taolo nima deyapti? Kambag'alga ehson qil, qarzdorga, musofirga, kam ta'minlanganga ehson qil. Tijoratingni oshirib beraman. Poklab beraman. Uni himoya qilib beraman deyapti Alloh taolo. Sizga yana nima kerak? Shuni endi biz qiynalib beramizmi? Berayotganda har xil bahonalar to'qiymizmi? Birodar, bering molingizdan. Alloh oshirib beradi, ziyoda qilib beradi. Allohning o'zi himoya qiladi. Bugungi kunda tijoratimizni o'stirishlikning eng asosiy yo'llaridan biri zakot. Beraylik azizlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mollaringizni zakot bilan himoya qiling dedilar. Bemorlaringizni sadaqa bilan davolang dedilar. Balo kelganda baloni duo va iltijolar bilan peshvoz kuting deb payg'ambarimiz marhamat qildilar. Yana bir hadisda saxovatli kishi Allohga yaqin. Ya'ni zakot beradigan kishi Allohga yaqin. Allohga yaqin odam jannatga yaqin. Jannatga yaqin odam odamlarga yaqin. Va u odam albatta do'zaxdan uzoq dedilar. Baxil odam, zakotini bermaydigan odam, ehson qilmaydigan odam Allohdan uzoq, jannatdan uzoq, u odamlardan uzoq, lekin do'zaxga yaqin. O'lsa darrov birinchi do'zaxga tushadi. O'zi johil u, o'zi johil, o'zi aqlsiz, lekin saxiy. O'zi ibodatli, o'zi namozxon, lekin saxiy, baxil. Alloh taologa johil u saxiy odam mahbubroq. Ibodat qiladi, namoz o'qiydi, lekin baxil. U yaxshi emas. Aqli yo'q, ilmi yo'q, lekin saxiy. U Alloh taologa mahbub. Ya'ni bu targ'ib ehson qilishlikka, targ'ib zakot berishlikka, targ'ib birovni dardi bilan kuyishlikka. Mana shuning uchun zakotning bundan-da ko'proq manfaatliroq foydalari juda ko'p. Chunki bugungi kunda inson nafsini tarbiyalab mu'min bo'lib, men buni o'zim topganman. O'zimni mehnatim bilan topganman. O'zimni daromadim bilan jamlaganman. Yemaganman, ichmaganman. Jamlaganman. Endi nima uchun zakot beraman degan tuyg'ularini qo'yib, inshaalloh inson zakotda bardavom bo'lishligi kerak bo'ladi. Chunki zakot bermagan odamlarni Alloh taolo jahannam bilan azoblaydi. Jahannamni bir kuni bir kuni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Jahannamning bir kuni 50 ming yil dunyoni 50 ming yili bilan barobar. Bizni hayotimizni 50 ming yili bilan jahannamning bir kuni teng."
Bir kun cehennemge Allah Ta'ala zakat vermeganimiz uchun azoblasa, xuddi hayotda 50 ming yil o'tgandek. Birodar Allohdan qo'rqaylik. Zakotlarimizni beraylik. Zakot masalasida inshaalloh biz bahonalar qilmaylik. Zakot nimalardan berilmaydi? Kundalik asli hojatiga, ya'ni yashash uchun uning hojatini chiqarib turgan narsalar bor. Uy joy, avtoulov, sog'in sigir, uy ichini bezash uchun qo'yilgan matolar, bisotida o'g'il qizlarga atalgan sovg'a, bisotida o'g'il qizlar uchun atalgan pul emas, sovg'a. Sovg'alar, yeyish uchun saqlangan oziq-ovqat mahsulotlari, yeyish uchun yeyiladigan ovqat, oziq-ovqat olib qo'yilgan sotish uchun undan beriladi. U pulga chaqiladi. Mana shulardan zakot bermaydi. Va bugungi kunda inson korxonasi bo'lsa, shirkati bo'lsa, ishlab chiqaradigan korxona, tex, ishlab chiqarish dastgohlari qimmatbaho bo'lsa ham bermaydi. Demak, ishlab chiqarishdagi tayyor mato ishlab chiqarishga xom ashyo uchun, pullar uchun, qimmatbaho narsalar uchun bu beradi. Shuning uchun biz shuni beraylik. Alloh taolo bizga inshaalloh fazil, yaxshilik, baraka ko'rsatsin. Alloh taoloni o'zi bizlarga rahim qilib, mollarimizni ziyodasi bilan bersin inshaalloh. Kechagina juma taroveh suhbatida ham aytdik, 27 milliondan 320 ming so'm zakot beriladi. Bu eng past darajasi. Bir kishi kelyapti, u juda imkoniyatli odam. Domla deydi, mana 400 ming so'm pul olib keldim, zakotimni berdim hammasini sizga. Hammasi shumi desam, ha deydi. O'zi qancha zakot chiqardingiz desa, mana 400 ming deydi. Yo'q birodar. 27 million eng past summasi. Undan 320 ming so'm beriladi. 100 million pulimiz bor bizni. 500 million pulimiz bor. Uni 40 dan biri, uni 2.5 foiz beriladi. 2.5 foiz beriladi, birodar. 100 milliondan demak 2.5 million so'm. Mana shu hisob kitobda davom ettirib pullarimizni beraylik. Bu 27 million nisobning eng past darajasi. Nega bu past darajasini aytyapmiz? Demak 27 million puli bor odam zakot ola olmaydi. U zakot berishligi kerak. Bir odamga zakot beradigan bo'lsangiz, uning puli 27 milliondan oshmasin. Chunki siz unga 300 million zakot bersangiz, o'zi boyga aylanadi. O'zi zakot berishligi kerak bo'ladi uni. Shuning uchun unga 27 milliondan oshiqcharoq pul bermaysiz. Uni tarqatish kerak, inshaalloh yaxshiroq bo'ladi. Yaxshiroq bo'ladi. Shuning uchun ularni bering. Kam ta'minlangan oilalarga bering. Bugungi kunda shartnoma to'lovlarini to'la olmagan talibi ilmlar bor, o'shalarga bering. Kambag'alga bering, qarzdorga bering, musofirga beraylik, talibi ilmlarga. Ya'ni inshaalloh Alloh yo'lida yurgan insonlarga beraylik. Birinchi qarindoshlardan, qo'shnilardan, qo'l ostimizdagi insonlardan boshlasak yaxshiroq bo'ladi. Alloh taolo fazl va yaxshilik bersin inshaalloh. Zakotlarini bermay yurgan yoki bermaslik uchun bahonalar qilib yurgan odamlar, ular albatta adashishadi. Ular quyishadi, ular yutdik deb o'ylashadi, lekin aslida yutqazishadi ular. Bugungi kunda juda ko'p bahonalar bor. Pulim bir joyda o'zi o'smayapti. Birodar, uni o'stiring. Tijorat qiling, zakotini bering. Alloh taolo sizga baraka beradi. Birodar, shunday insonlarni ko'rdik hayotimiz davomida. Zakot bermaslik uchun bahonalar qilishdi. Uzoqqa bormay o'zlari zakot oladigan darajada kambag'al bo'lib qolganlarini ko'rdik. Shuning uchun birodar, zakotni berishlikka ehtiyot bo'laylik. Alloh taolodan fazl so'raylik. Zakotimizni beraylik, duo olaylik. Alloh taolo o'shalarga manfaat va yaxshilik beradi. U joyni qaraymiz, yong'in bo'lyapti. U joyni ko'ramiz, bir narsa bo'lyapti. U joyni ko'ryapmiz, talofot yetyapti. Kecha internet tarmoqlarida kim ko'rgan bo'lsa, Qoraqalpog'istonning 50 xala joyida 440 ta qo'y kuyib qolgan. Nega, birodar? 440 ta qo'ydan o'sha zakot berishlik kerak. Mumkin zakotini bermagandir, Allohu alam. Mana shu quy egalaridek kuyib qolmaylik biz. Birodar, kuyib qolasiz. Zakotni bermaysiz, bahonalar qilasiz, Alloh taolo shunday chiqaradi o'sha mol-davlatni. Siz
Bugun zakot berib ajrga, mukofotga, molingizni poklashga katta fazilatga dohil bo'lasiz. O'sha pul chiqib ketadi sizdan. O'sha pul chiqib ketadi, lekin savob samarasi bo'lmaydi. Ajr bo'lmaydi, mukofoti bo'lmaydi. Shuning uchun birodar rozi bo'lib bering. Ajrini Allohdan kuting, fazilat toping. İnşallah qalbi xotirjamlikda Ramazonni mazza qilib o'tkazaylik. Alloh taolo yaxshilik va fazlni inshaalloh hammalarimizga taqdir aylasin inshaalloh.